O'quvchi kaltaklanib reanimatsiyaga tushdi. Zo'ravonlik ichki ishlar bo'limida qaydga olinmadi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Qashqadaryo viloyat G'uzor tuman 1-umumta'lim maktabining 10-sinf o'quvchisi Asrorbek Toshmurodov dars paytida boshqa o'quvchi tarafidan kaltaklanib kasalxonaga yotqizildi. Kaltaklangan o'quvchining onasiga ko'ra, maktab direktori voqea yuzasidan yozilgan shikoyat arizasini qaytib olishga majbur qilgan. Qancha tanish bilishlarini o'rtaga solib, o'zini manfaatini o'ylab, o'sha o'tirgan stolidan qo'rqib, maktabga gap tegmasin. Bo'shab ketmaydi. Ozodlikka gapirgan ona farzandini mayib qilgan zo'ravon jazolanishini talab qildi. Meni hamma nimalarim, noroziligim maktabning direktoridan. Jiddiy jarohat yetkazishga haqqi yo'q. G'uzor tuman ichki ishlar bo'limi voyaga yetmaganlar bilan ishlash inspektori va uchastka noziri statistikani semirtirmaslik uchun dela ochilmaganini tan oldi. Ozodlik ixtiyorida joriy oy boshida maktabda kaltaklangan bolaning salomatligiga jiddiy zarar yetgani haqidagi tibbiy xulosa nusxasi bor. Ozodlik G'uzor tumanidagi 1-maktabning ayrim o'quvchi va o'qituvchilari bilan suhbatlashib, 1-may kuni yuz bergan janjal tafsilotlarini aniqladi. Kaltaklangani ortidan kasalxonaga tushgan Asrorbekning ozodlikka aytishicha, u maktabdoshi Sardor Mavlonov tarafidan asossiz va ayovsiz kaltaklangan. Sardor keldi, tani orqasi o'tkazdi. Shunday urdi ko'zimga, bir mush urdida, keyin o'tirib qoldim, tipsayladi. Burnimdan tirqirab qon ketib yiqildim. Xushimga kelsam, G'uzordagi kasalxonaning reanimatsiya bo'limida yotibman, dedi Ozodlik bilan 14-may kuni gaplashgan o'quvchi. Uni kaltaklagan Sardor Mavlonov yaqinlaridan biri Ozodlik bilan suhbatda mojaro Sardorning singlisi bilan bog'liqligini aytib berdi. Asrorbek zinadan chiqayotgan paytda Sardorning singlisiga tegajog'lik qilgan. Singlisi yig'lab akasiga aytgan. Akasi kachok bola, trenirovka qilib sport bilan shug'ullanadi. Shartta borib Asrorni urib tashlagan. U achchiq ustida qattiqroq urib yuqoyganidan pushaymon, deydi Sardor yaqinlaridan biri. Kaltaklangan bola esa hech kimga tegajog'lik qilmaganini aytadi. Voqeaga guvoh bo'lgan 10-sinf o'quvchilaridan biri ismi aytilmasligi sharti bilan Ozodlikka voqeaning boshqacha bo'lganini aytadi. Sardor sinfga kirib, Asror qani deb so'radi. Keyin Asrorning yelkasiga qo'lini qo'yib olib chiqib ketdi. Asror kelavermagach ortidan chiqdim. Borsam parnikning oldida qoniga belanib yotibdi. Sardor uni shu holida ham tepkilayotgan edi. Borib ajratdik. Tez yordam kelib olib ketdi, deydi suhbatdosh. Ozodlikda nusxasi mavjud bo'lgan rentgen tasvirlari ilova qilingan tibbiy xulosada Toshmurodov bosh miya chanog'i, ko'z osti suyagi va burni sinib jiddiy jarohat olganligi qayd qilingan. Kaltaklangan Asrorning ozodlikka aytishicha kasalxonada yotgan ilk kunidayoq sinf rahbari kelib, onang arizasini qaytib olsin deb bosim qilgan. Men kasalxonada yotganimda o'qituvchilarim kelib, tezroq kasalxonadan chiq, ko'p yotib qolsang jinoiy ish ochilib bizga yomon bo'ladi, deyishdi. Onangga ayt, arizasini qaytib olsin deb tayinlashdi, deydi kaltaklangan o'quvchi. G'uzor tuman 1-umumta'lim maktab direktori Lola Usmonova ozodlikka bu borada izoh bermadi. G'uzor tuman ichki ishlar bo'limining voyaga yetmaganlar bilan ishlaydigan inspektori va uchastka noziri statistikani semirtirmaslik uchun dela ochilmaganini tan olib, bachalar urushib yarashaveradi. Buni xatpat qilsak, statistika oshib ketadi, deya izoh berdi.